Assalomu alaykum. Yo. Bugungi mavzu oq modda va bazal o'zaklar. Sizlar bilan o'tgan darslardan bilamizki, bosh miya yarim sharlari nimadan tashkil topgan? Kulrang va oq moddadan. Kulrang modda bosh miyani tashqi tomondan qoplaydi va u palliumni hosil qiladi, plashni hosil qiladi. Korteks deymiz buni. Postlaq, baş miya postlağı. O, nerv hücrelerden təşkil topgan. Oq modda nerv tollardan təşkil topgan ve ötkazuvchi yollarını hosil qiladi. Oq moddanın özida yana kulrang moddalar yığıntısı var. Ular baş miyanın asosida joylashgani uchun ularni bazal o'zaklar deymiz. Ötkazuvchi yollar 3ta turga bo'linadi. Bular assotsiativ, assotsiativ, komissural va proyeksion. Proyeksion o'tkazuv yo'llari bular eng uzun o'tkazuv yo'llari. Ular bo'linadi harakat yo'llariga va sezuvchi yo'llarga. Sezuvchi yo'llarning ikkinchi nomi bu afferent yo'llar. Ular retseptorlardan boshlanib, bosh miya postlog'ida tugaydi. Afferent deymiz, sezuvchi deymiz. Ve üçüncü nomi markazga intiluvchi deymiz. Harakat yo'llari esa postloqdan boshlanib, ishchi a'zoga boradi, orqa miya orqali. Ularning ikkinchi nomi efferent va markazdan qochuvchi. Bugungi mavzumuz esa assotsiativ va komissural o'tkazuv yo'llari. Assotsiativ o'tkazuv yo'llari. Ular bo'linadi postloq ichi va postloqdan tashqarida joylashgan assotsiativ yo'llarga. Assotsiativ deganda nimani tushunamiz? Assotsiativ o'tkazuv yo'llari bitta yarim sharni o'zidagi har xil bo'laklarni bir-biridan qo'shuvchi yo'llar assotsiativ o'tkazuv yo'llari deyiladi. Ya'ni peshona bo'lagini tepa bilan, tepani ensa bilan, chakka bilan birga bog'lab turuvchi yo'llar nima deyilar ekan? Assotsiativ o'tkazuv yo'llari deyiladi. Ular demak bitta yarim sharni o'zidagi bo'laklarni, qismlarini, masalan, pushtalarni bir-biri bilan bog'lab turadi, markazlarini. Demak, assotsiativ o'tkazuv yo'llarini o'zi bo'linadi uzun va qisqa o'tkazuv yo'llariga. Qisqa o'tkazuv yo'llari bular ravoq shaklida bo'ladi, mana, ravoqsimon yo'llar deydi. Fasciculus arcuata. Fasciculus degan bu nima? Dasta, dasta. Ular nima bilan farq qiladi? Ular ikkita yonma-yon joylashgan pushtalarni o'zaro bog'laydi. Shuning uchun ravoq shaklida ko'rinadi ular. Ravoq shaklini, ravoq shakliga ega bo'ladi. Uzun assotsiativ yo'llarga kiradi. Fasciculus longitudinalis superior, ya'ni yuqoriga bo'ylama dasta. Pastki bo'ylama dasta fasciculus longitudinalis inferior. Fasciculus uncinatus ilmoq shaklidagi dasta va fasciculus cingulum, ya'ni belbog' nimasi dastasi. Fasciculus longitudinalis superior yuqoriga bo'ylama dasta bog'lab turadi qaysi bo'laklarni? Peshonaning tashqi yuzasini, tepani tashqi yuzasini ensa bilan bog'lab turadi. Fasciculus uncinatus, ya'ni ilmoq shaklidagi dasta peshonaning tashqi yuzasini pastki qismini chakkaning tashqi yuzasi bilan bog'lab turadi. Fasciculus cingulum, ya'ni belbog' dastasi. Qaranglar. Ensani ichki yuzasini, qisman chakkani, tepa va peshona bilan o'zaro bog'lab turadi. Bu medial yuzasida faqat. Va fasciculus longitudinalis inferior ensaning medial yuzasini chakkaning medial yuzasi bilan birga bog'lab turuvchi o'tkazuv yo'l hisoblanadi. Endi komissural deganda nimani tushunamiz? Komissural deganda ikkita yarim shar o'rtasidagi hosil bo'luvchi yo'llar nazarda tutiladi. Bularga nima kiradi? Bularga
Korpus kallozum. Yani kadoksamon tana. Kiyin. Fornix. Yani gümbaz. Oldingi bitişme komissura anterior ve orka bitişmeler komissura posteriorlar kırar. Bular aslında ahmoda. Yani nerv tolalar. Ular nimaga kerak? Komissural yollar, o'tkazuv yollar. O'ng yarim shardagi impulslarni chap yarim sharga o'tkazib beradi. Chap yarim shardagi impulslarni o'ng yarim sharlarga o'tkazib beruvchi yo'llar. Endi alohida har bir qismini gapirib o'tamiz sizlar bilan. Korpus kallozum. Ya'ni qadoqsimon tana. Uning vazifasi ikkita yarim sharni bir xil qismlarni bir-biri bilan bog'lab turish. Qadoqsimon tananing quyidagi qismlari bor. Bular tizzasi genu corpore callosi deymiz. Poyasi truncus corpore callosi deymiz va orqa qismi kengayib nimani hosil qiladi? Splenium corpore callosini hosil qiladi. Tizzasi tumshuqqa davom etadi. Rostrum corpore callosi deydi. O'zida o'z o'rnida esa terminal plastinkaga davom etadi. Lamina terminalis. Endi mana bu tizza qismi ikkita peshona bo'lagini bir-biri bilan bog'lab turadi. Ikkita yarim sharning peshona bo'laklarini o'zaro bog'laydi. Poyasi truncus corpore callosi esa nimani bog'lar ekan? Ikkita tepa bo'laklarini o'zaro bog'laydi. Va splenium corpore callosi ikkita yarim sharning ensa bo'laklarini o'zaro bog'lab turadi. O'zaro bog'lovchi yo'llar hisoblanadi. Va oxirgi gapirishimiz kerak bo'lgan qismi bu fornix gumbaz. Mana bu rasmda bu gorizontal sathdagi kesim. Mana bu korpus kallozum, ya'ni qadoqsimon tana. Qolgan qismi kesilib olib tashlangan. Bo'g'oz peshona qismida ozroq bor va ensa qismida bor. Mana uni tagida joylashgan oq modda bu fornix, ya'ni gumbaz. Bu yerda gumbazning ustunlari ko'ringan, mana columna fornicis deymiz. Mana bu joyi tanasi, korpus fornicis va o'ng hamda chap oyoqchalari bor. Oyoqchalarni crus fornicis deymiz. Ikkita oyoqchani oralig'ida esa nima bor ekan? Bitishma bor. Commissura fornicis deymiz. Endi columna fornicislar boshlanadigan joy u nimaga kelib tugaydi? Boshlanish joyi korpus mamillarislar bilan bog'liq. Ya'ni sorusimon tana. Oyoqchalari esa qayerga kirib ketyapti? Yon qorinchalarning pastki shoxi. Ya'ni bu joy chakka bo'lagining ichki qismi hisoblanadi. Ichkarisiga kirib, gippokamp yonida qo'shilib tugaydi. Mana shu forniksni oyoqchalar tugagan joyda esa bazal o'zaklardan biri bodomsimon tana joylashgan bo'ladi. Ya'ni korpus amigdalaidum deymiz. Endi qaraylar. Mana bu korpus kallozum bilan columna fornicis o'rtasida tiniq to'siq joylashgan. Uni septum pellucidum deymiz. Tiniq to'siqni ichida esa tiniq suyuqlik bo'ladi, mavjud bo'ladi. Hozir mana rasmda ham ko'ramiz. Mana mana bu korpus kallozum bo'ladigan bo'lsa, mana bu fornix. Mana ikkalasining o'rtasida nima bor ekan? Tiniq to'siq. Septum pellucidum deymiz uni. U yuppa ikkita varodan iborat bo'lib, uning ichida ozroq miqdorda tiniq rangdagi suyuqlik mavjud bo'ladi. Keyingi qismi mavzumizning keyingi qismi bu bazal o'zaklar. Bazal o'zaklar to'g'risida hozir gapirdik sizlar bilan. Demak, bazal o'zak deganda nimani tushunamiz? Mana bu sath bosh miyaning qaysi sathida ko'rinish? Gorizontal. Gorizontal kesimda faqat ko'rishimiz mumkin ekan va frontal kesimda ko'rishimiz mumkin. Mana bazal o'zaklar. Mana bazal o'zaklar. Frontal kesimda. Demak, nima uchun ular bazal o'zak deyilar ekan? Chunki demak, ular bosh miyaning asosida joylashgan. Bosh miya dedik, kulrang moddadan tashkil topgan, ular po'stloqni hosil qilyapti, periferiyada joylashyapti.
Ortada oq modda, oq moddaning o'zida yana kulrang moddalar yig'indisi bor ekan. Ular bosh miyani asosida joylashgan. Bularni biz faqat ko'rishimiz mumkin qavatma-qavat gorizontal satıhta kesib ko'rganimizda. Bazal o'zaklarga quyidagi 3ta o'zak kiradi. Bular targ'il tana, korpus striatum, to'siq, klaustrum va bodomsimon tana. Korpus amigdaloidum. Bodomsimon tana. Targ'il tana deyishga sabab nima? Bu o'zaklarni targ'il tana deyishga sabab mana bu kulrang o'zaklar oralig'idan nima o'tyapti? Oq modda o'tyapti. Ana shu oq modda ularni targ'il shakliga aylantiryapti. Demak, yasmiq simon o'zak targ'il tana ikkita qismga bo'linadi. Dumli o'zakka, nucleus caudatusga va nucleus lentiformisga. Lentiformis bu yasmiq simon o'zak. Yasmiq simon deyishga sabab u to'liq ko'rganimizda o'zini ko'rsak, u xuddi yasmiqqa o'xshaydi. Shu sababli uni yasmiq simon o'zak deb ataymiz. Yasmiq simon o'zak bilan dumli o'zak o'rtasidan o'tgan oq modda ichki kapsula deb ataladi. Kapsula interna. Kapsula internaning o'zi 3ta qismga bo'linadi. Oldingi oyoqchasi crus anterior, tizzasi genus kapsula interna va orqa oyoqchasi crus posterior kapsula interna deyiladi. Yasmiq simon o'zak nucleus lentiformis o'zi 2ta qismga bo'linadi. Tashqi qismi qobiq deyiladi. Putamen. Putamen. Ichkaridagi qismi esa globus pallidus, ya'ni rangpar shar deyiladi. Rangpar shar deyishga sabab uni tashqaridan ichkariga qarab u rangi so'nib boraveradi. Shu sababli uni rangpar shar deb ataymiz. Rangpar shar globus pallidusning o'zi 2ta qismga bo'linadi. Globus pallidus lateralis va globus pallidus medialis. Medial globus pallidus rangi yana ham nima bo'ladi? So'ng'in bo'ladi. O'chib rangi o'chib ketaveradi ichkariga qarab. Endi dumli o'zak nucleus caudatus. Nucleus caudatusning o'zini 3ta qismi bor. Boshchasi mana boshi. Boshini caput nucleus caudati deymiz. Tanasi corpus nucleus caudati va dumi bor. Cauda nucleus caudati. Ular bu rasmda ko'rinmaydi. Mana bu rasmda boshchasi yaxshiroq ko'ringan. Caput nucleus caudati. Caput nucleus caudati yon qorinchalarning ichki devorini hosil qilishda ishtirok etadi. Uning tanasi yon qorinchalarning tubida joylashgan bo'ladi. Dumi esa yon qorinchalarning pastki shoxini ustki devorini hosil qilishda, yani yuqori devorni hosil qilishda ishtirok etadi. Demak, nucleus caudatus 3ta qismdan iborat ekan. Caput nucleus caudati, corpus nucleus caudati va cauda nucleus caudati. Mana shu cauda nucleus caudati tugagan joyda bodom simon tana joylashgan bo'ladi. Nucleus ya bo'lsa corpus amigdaloide. Corpus amigdaloide. Ta, endi ihota deymiz, ihota mana to'siq. To'siq. Demak, putamen bilan oralcha bo'lagining poslav o'rtasida nima joylashgan ekan? Ihota to'siq. Ya'ni claustrum degan bazal o'zagimiz joylashgan. Putamen bilan claustrum o'rtasida yana oq modda o'tgan. Uni tashqi kapsula deymiz. Kapsula externa deyiladi. Claustrum bilan oralchaning poslav o'rtasida eng tashqi kapsula o'tadi. Kapsula extrema deymiz. Bu oq modda. Bularning hammasi oq modda. Endi bazal o'zaklarning vazifasiga keladigan bo'lsak, ular qanday vazifani bajaradi? Bazal o'zaklar ham ekstra piramida tizimiga kiradi. Ular issiqlik ajratib chiqishda ishtirok etadi, uglevod almashinuvida ishtirok etishadi va ularda bodomsimon tanada posloq osti hidlov va posloq osti tam bilish markazlari joylashgan bo'ladi. Undan tashqari bodomsimon tana agressiya, motivatsiya, yana nima deymiz? Pamet, xotira bilan bog'liq bo'lgan
uzoq xotira va qisqa xotiralar bilan bog'liq bo'lgan markazlari joylashgan bo'ladi. Bodomsimon tanani joylashgan joyi qayerga to'g'ri keladi? Bodomsimon tana chakka bo'lagining pastki qismida joylashgan bo'ladi bodomsimon tana va u ayollarda erkaklarga qaraganda avvalroq rivojlanishni boshlaydi, lekin erkaklarda u tezroq o'sib kattalashishni boshlaydi. Uni o'zi bodomsimon tananing o'zida bir nechta o'zaklar bor va har birini o'zining vazifasi bor. Mana bugungi mavzu shulardan iborat edi.